Assalomu alaykum, aziz qadrdonlarim. Hozir sizlarga o'zimni O'zbekiston she'rini o'qib bermoqchiman. Assalomdan boshladim qalam tebratib. O'zbekistonim mening shonim, sharafim. Tanamda jo'sh urgan qaynoq nafasim. Madh etayin seni, O'zbekistonim. Viqorli tog'laring u bog'u rog'laring, dalayu dashtlaring, soyu ko'llaring, maysazor o'tloqlar, qir adirlaring, mehnatkash dehqonu mirishkorlaring, maqtashga til ojiz shaharlaring bor, ulug' siymoli daholaring bor, nomingga she'r bitgan shoirlaring bor, hech bir yurtga bo'lmagan urfu odatlaring bor. Aylanayin vatanim, jonim vatanim, jonim fido aylay senga, O'zbekistonim. Har daqiqa yonib kuylay nomingni, duo qilib qo'llab turay elimni. Ko'z tegmasin bunday yurtga hech qachon, Olloh nazari tushgan O'zbekistonim.